Assalomu alaykum, oshxona kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan brokkolidan krem sup birgalikda tayyorlaymiz. Kerak bo'ladigan mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib sabzavotlarimizni videoda ko'rsatilgandek mayda qilib to'g'rab olamiz. Brokkolini ham qattiq joylarini olib tashlab, o'rtacha shaklda kesib olamiz va u brokkolini yaxshilab yuvib tashlaymiz. Endi qizib turgan qozonga ozgina yog' solib, sabzavotlarimizni birma-ketin qovurishni boshlaymiz. Sabzavotlarimizni o'rtacha 2-3 daqiqa qovurib olamiz. Keyin brokkolilarimizni ham qo'shib 1 daqiqa qovurib olamiz. Endi qaynagan suv solib, qozonimizni 10-15 daqiqa qopqog'ini yopib qo'yamiz. Mana brokkolilarimiz ham yumshab pishdi. Endi blender orqali krem holiga keltirib olamiz. Keyin slivka qo'shib yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Mana mazali va tez bo'ladigan brokkolidan krem supimiz tayyor. Endi dasturxonga tortishimiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!